Mi 9ni Levisini вообще yorib yuborishibdi. Akalar, opalar, keyingi o'yinga xudo xohlasa sovg'a qilish imkoniyatini yaratamiz. Bundan oldin bizda hozir Li 9 Ultra avtomobili qo'yilgan sovg'aga. Undan tashqari Mercedes, BMW, Tesla, Equinox, Malibu 2 super avtomobillar, 10 dona super avtomobilni o'yinimizga qo'yib yuborganmiz. Undan tashqari jekpotlar 200 milliondan, 150 milliondan, 100 milliondan. Xullas, hammasini batafsil ma'lumotlarni mana bu tepadagi nomerga yozing. 7965 162 20 20 raqamimizga yozsangiz, 5 minutlik video tashlab beramiz. O'yinda qanday qatnashasiz, hammasi shu 5 minutlik videoda tushuntirilgan. Telegramda mana bu nomerga tez yozing, joylar chegaralangan. Mingdan ziyod mashina topshirganmiz. Profilimni ko'rib chiqsangiz, uyigacha olib borib topshirib, bir kosa choyni ham ichib kelganmiz. Подписчик larimiz, xudo xolasa, keyingi xonadon sizniki bo'lsin. Omad sizga.